Joy edi. Orqa tomonda yotardim. Ertalabdan turib ustozimga choy damlardim. Ha, sen shuning uchun shunchalik ajoyib choy damlaysan. Shunaqa de. Yaxshi. Ay, qaniydi doim shu yerda qolsak. Sen o'sha sertashvish dunyoingga bormasak, shunday mahallada qolsak. Sen bo'lsang, menga ma'qul. Usiz ham shu kunlarda isham unchalik yoqmayapti. Iltimos, unday dema. Judayam xafa bo'lib ketyapman. Seni bu ahvolda ko'rish meni xafa qilyapti. Hatto shu darajadaki, qaniydi uni dardlari menda bo'lsa-yu, boshqa u qiynalib xafa bo'lmasa deyman. Seni juda yaxshi ko'raman, Defne. Judayam. Meni sevganing uchun judayam omadliman. Aa, telbaga qara. Qayering omadli, a? Bitta aqldan ozgan kelib seni topdi. Men ham o'sha aqldan ozgan tomoningga oshiq bo'ldim. O'zimning shirin Defne.